Assalomu alaykum, hurmatli do'stlar. Mana qo'shimcha video qo'yamiz yana. Mana shu katta Greyfordimiz bor. Hozir ozroq bir oyog'ini yozish uchun chiqardim. Uni ham sotamiz, agarda ishqibozlar bo'lsa beramiz. Narxi 70 million so'm aka. Mana shuni oyog'iga. Yuragi ursa bemalol olaversin любой kishi. Просто oyog'ini yozish uchun chiqardim. Mana. Mana ichkarida oqam bor. Oqam 70 million so'm. Agarda yuragi urgan bo'lsa kelsin. Sotamiz. Yana bitta mana qizil Hereford turibdi. Mana shunday katta. U ham 70 million so'm. Bir joyda uchalasi 210 million so'm. Oyog'ini yozish uchun chiqardim hozir. O'sha har bir haftada bir oyog'ini yozib turaman-da. Mana. Yuvosh. 70 million so'm bo'lsa, ana oqam bor, qizildan ikkita bor. Chorni piyostor ham bor mana shunday. Qizildan shoxsiz. U ham 70 million so'm. Haqiqatan dumma sovib yuborgan, belgiyskiy deydi. Murojaat uchun telefon 99lik 590 78 91. Manzil Jomboy tumani, Eski Jomboy mahallasi. E'tiborlaringiz uchun rahmat.